assalomu alaykum mulki turon ahli turkiston men jahongir muhammad mana yoz bo'lib ketdi havolar judayam yaxshi shuning uchun bugun bir balkonda o'tirib ayvonda o'tirib degandek suhbat qilaylik dedim endi bir qancha mavzular bor shularni bir bir boshdan qarab chiqamiz to'rtta beshtasini olamizda endi shunga fikrlarimni va munosabatimni bildirmoqchiman asosan bular endi menga kelayotgan xatlardan shakllangan mavzular masalan birinchisida bir yigit yozib so'rayaptiki ozodlik radiosining ozod nazar dasturida də o'zbekistondagi ezgulik inson huquqlari tashkilotini raisi abdurahmon tashanov amerikadan abduqodir mo'minovning oilasiga keyin advokatlariga yordam qilishayotgan ekan degan gapni aytdi shundan xabaringiz bormi bor bo'lsa biz ham qo'shilaylik degan ma'noda endi bilmadim abdurahmon tashanov qayerdan olib aytdi bu gapni ammo lekin biz ham amerikada biz ukalarimiz bu yerda mana bir qancha faollar bor e, ular pul yig'dilar ya'ni bir yordam qilamiz advokatga degan ma'noda e, pul yig'ishdi e, bu sira emas hech qanaqa go degan joyda qo'yishdi boshqalar ham kimdir ellik dollar kimdir qirq dollar kimdir yuz dollar shunaqa qilib bir uch ming dollardan ziyod pul yig'ishdi e, lekin e, bu pulni Abdukodirni onasiga yuboramiz degan paytimizda u kishi aytdilarki yo'q hozir bizga pul keragi yo'q pulimiz yetarli iltimos yubormay turinglar dedilar xavotirlarni to'g'ri tushundik çün chunki o'zbekistonga endi hozir chetdan bir pul kelsa ana chetdan bular pul olyapti chetdan yordam olyapti deb juda ko'p gapni nima qilib yuborishadi shuning uchun ham hozir ham kirib ko'rishingiz mumkin internetda o'sha gov turibdi agar yana qo'shaman desangiz siz ham qo'shishingiz mumkin lekin u pul turadi qachonki deylik biror advokatga suddami biror joyda ehtiyoj tug'ilsa agar yuboriladi yoki abduqodir o'zi chiqqandan keyin balki u faoliyatini qayta tiklash uchun yuborar yuborilar xullas hozir uh, bu juda oz miqdorda agar biz aslida buni o'ylagandikki katta miqdorda bo'lsa balki chet eldan advokat olamizmi degan niyatda boshlangan edi bu ish lekin shu uh, uch mingdan endi ozgina oshdi bu bilan endi chetdan uh, advokat olib bo'lmaydi endi shu yerda yana ikkinchi bir xat bor bu abduqodirning onasidan u kishi aytyaptilar sabahod abdullayeva men deyaptilar juda yam xafa bo'lyapman nima uchun o'g'lim haqida gapirganda doim o'sha tavlamachilik nimasini qo'shib aytishyapti vaholanki unday emasku haqiqatdan ham to'g'ri abduqodir mo'minov tovlamachi emas u siyosiy mahbus to'g'risini aytish kerak buni kim kim gapirsa ham qayerda gapirsa ham aytish kerakki bu siyosiy mahbus u siyosiy qarashlari uchun siyosiy gaplari uchun qamaldi lekin uni yomon otliq qilish uchun unga firibgarlik e, va tavlamachilik degan ayblarni qo'yishdi shunday e, ekan endi ular qo'ygan aybni qolganlar ham ana shu to'g'ri hukumat shu aybni qo'yyaptimi mana shu ayb to'g'ri deb o'shani aytib ketaversa bu endi mutloq va mutloq adolatsizlik bo'ladi ayniqsa shu abduqodirni yaqinlariga boshqalarga og'ir botadi bu masalan meni o'zimga ham og'ir botadigan narsa deylik kompromat uzb degan bir ish ochilgan hop uni mana abdurahmon tashanovni aytishi bo'yicha u yerdagilar hamma aybni bo'yniga olgan o'shanga ham man hali to'liq ishonmayman o'zbekiston tergovlarda boshqasida hammani bo'yniga olib nechi milliondir pulni qaytarish nechi milliardlar haqida ketyapti ho u yerda deylik talomatchilik bo'lishi mumkin ekan deb faraz qilish mumkindir necha milliardliklari aniq lekin nimaga o'shani gapirgan paytda albatta davomidan abduqodir mo'minovni ham qo'shib gapirishadi odamlarda bir nima bo'lyapti haligi anglashilmovchilik meni o'zimdan qanchasi so'rayaptiki bog'liqmi bular abduqodir mo'minov ham o'sha ishni de, ichidami de deb yo'q mana yana bir marta aytyapman abduqodir mo'minovni mu ishi mutlaq boshqa u siyosiy qarashlari uchun u prezidentni tanqid qilgani uchun birinchisi prezidentni juda keskin tanqid qilgani uchun ikkinchisi prezident atrofidagi amaldorlarni keskin tanqid qilgani uchun uchinchisi siyosiy partiya tuzaman deb murojaat qilgani uchun va nihoyat to'rtinchisi uh, prezident atrofidagi korrupsiyani ochib tashlayman prezidentni kuyovlari bilan bog'liq korrupsiyani ochib tashlayman deb harakat boshlagani uchun o'shaning uchun ham buni biz to'g'risini hamma vaqt boshimizga qilich kelsa ham to'g'ri gapirishimiz kerak to'g'ri gapni aytishimiz kerak to'g'ri gap uchun hech kim bizni hech qachon deylik qamashlari mumkin so'kishlari mumkin boshqa qilishlari mumkin lekin hech qachon vijdonimiz oldida o'zimizni oldimizda deylik qiynalib yurmaymiz uxlayotgan paytda ha mana shunday shunday noto'g'ri gapirib qo'ydim deb o'ylab hukumatni nimasiga yo'liga qarab gapirib qo'ydim degan bir azob bilan to'lg'anmaymiz mana men takror takror aytaman sabahat abdullayeva singlimiz siz ko'nglingiz to'q bo'lsin hech xafa bo'lmang butun mana o'zbek uh, xalqi biladi bilib ham bo'ldi abduqodir mo'minov tavlamachi emas u hech qachon tavlamachilik qilmagan u juda judayam to'g'ri so'zligini hamma ko'rdi u hamma gapini chiqib o'zini uh, dasturlarida aytdi u birovga firibgarchilik ham qilgan emas u siyosiy mahbus endi ikkinchi masala menga kelayotgan xatlarni nihoyatda ko'pi he endi baribir bu hukumat xohlagan ishini qiladi baribir o'sha referendum ham o'tadi baribir bu prezident ham ikki ming qirqinchi yilgacha o'sha joyda o'tiradi hech narsa baribir o'zgarmaydi biz ovoz beramizmi ovoz bermaymizmi ha deymizmi yo'q deymizmi uyda o'tiramizmi ko'chaga chiqamizmi hech qanday farqi yo'q deb xatlar e, kelyapti bitta emas ikkita emas o'nta emas balki undan ham ko'p bu endi tushkunlikni belgisi hech qachon bu masalalarda ayniqsa siyosiy masalalarda tushkunlikka tushmaslik kerak siyosat bu yiqildingizmi turib ketaverish haligi bir sportda shunaqangi bir rivoyatnoma e, gap bor aslida bo'lgan voqea bu bir qiz e, musobaqada yugurib ketayotib yiqiladi to'satdan oyog'i nima bo'lib ketadida shu yuzi bilan yiqiladi minglab odamlar endi atrofdagi stadionda e, tomosha qilishyapti şey shu yiqilgan bo'yi endi boshini ko'tarmay yotadi yig'lab yoniga dugonasi keladi doktorlari keladi tur desa turmayman deydi yig'layapti man deydi endi qanday bu xalqni ko'ziga qarayman odamlar meni nima deydi endi mana shunday falon falon turmaydida shunda uni trener aytadiki xalq deydi zafarga yetganga ham qarsak choladi lekin yiqilib oyoqdan turganga ham qarsak choladi xalq unisini ham tushunadi bunisini ham tushunadi hozir sen bir o'rningdan tur ko'rasan deydi boya qiz shunday o'rnidan turganda butun stadion hayqirib qarsak chaladi-da. mana ko'rdingizmi hali o'sha hech qachon tushkunlikka tushmaslik kerak bu bilmaysiz ertaga qanday o'zgarishlar bo'lib ketadi kim bilgan edi shunday qudratli sovet ittifoqi yiqilib ketishini hech kim tasavvur qil olmagan katta katta o'zgarishlar bir soniyalarda bir kunni ichida bo'lib ketadi insonning hayoti ham misol uchun bir umrga mana shu davrda yashaysanda hech qanaqa voqea bo'lmaydi shu yerda tug'ilib shu yerda o'lasan deganda emas istagan paytda o'lishi mumkin ya'ni yaratgan istagan paytdan jonini olishi mumkin shuning uchun ham bunaqangi bir tushkunlikka tushish kerak emas bu o'zbekiston sizniki tushkunlikka tushsin tepadagilar ular qo'rqyapti qaysi bir mamlakatda hukumat deylik konstitutsiyani o'tkazish uchun shuncha pul ajratadi aslida konstitutsiya bu hukumat va xalqning o'rtasidagi shartnoma demak hukumat bu shartnomada qandaydir g'irromlik qilyaptiki rosa pulni tashlab odamlarni chiqarib ura ura qildiryapti bo'lmasa hukumat buni tashkil qilishi kerak emas agar u konstitutsiya loyihasidan xalq yutadigan bo'lsa xalq o'zi quvonib borib ovozini berishi kerak bularchi hamma yoqda artistlar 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 hattoki partiyalar video kliplar tayyorlayapti artistlar oddiy odamlarni kiyimida bittasi doktor kiyimida bittasi farrosh kiyimida bittasi yana bir nima kiyimida chiqib bu meni konstitutsiyam yashasin falon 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 qilyapti demakki g'irromlik bor juda katta g'irromlik bor hukumat tomonidan demak yashirilyapti yashirilayotgan narsa boyagi prezidentni vakolatini nonlashtirish prezidentga impichmentni yo'qligi va saylovlar yo'qligi erkin saylovlarga yo'l yo'qligi hokimlarni saylashga yo'l yo'qligi mana shunaqangi narsalar yo'q shuni yashirish kerak ana pulni ajratyapti hukumat buni tushuning siz bu albatta g'irromlikning belgisi mana shu g'irromlikka yo'q deyishingiz kerak yo'q deng vijdoningiz buyurganini qilasiz hech bo'lmasa birinchi marta o'zingizni e, mana shu qo'rquv chizig'idan oldinga olib o'tgan bo'lasiz tushkunlik tushkunlikni yetaklab keladi yani ya'na yiqildingizmi yiqilib yotaverasiz yiqildimi turib ketaverishi kerak odam yiqildingiz turib ketaverasiz tajriba tajriba orttirib yiqilmaydigan bo'lasiz metin bo'lasiz qo'rqmaydigan bo'lasiz endi ba'zilar ko'p narsaga qoniqmaydida mana hozir e, kechami o'tgan kun o'qidim samarqanddan bir oila kelayotgan ekan o'n uch yashar qizini meksikaliklar olib qo'yibdi otasi kelib nyu yorkda insult bo'lib yotgan <laughs> ekan endi mana shu darajagacha yetib boradigan vaziyat emasda endi o'zbekistonda vaholanki o'zbekistonda ham kurashsangiz bolangizni mana shunday bir umrga sizdan o'g'irlab ketib tajovuz qilib uni zo'rlab shunaqa qilib yuborishmaydida insult bo'lib qolmaysizda hech bo'lmaganda chaqirib profilaktikada e shu ishni shu ishni qilmang deyishi mumkin lekin hamma shunday e, fikrini aytaversa hammani chaqirolmaydi ko'ryapsizmi o'sha surish kerak degan narsani yomonligini men aytmoqchiman surish kerakning og'irligi boyagi yo'q deyishdan ko'ra o'n marta og'ir balki yuz marta og'ir ming marta og'ir to o'lim bilan yuzma yuz kelmagancha surish kerak degan narsani o'ylamaslik shart aksincha kurashish kerak qayerda bo'lsangiz ham so'zingizni ayting so'z eng qudratli qurol bu so'z ular so'zdan qo'rqadi shuning uchun ham qancha soxta odamlarni chiqarib soxta so'zlarni sizga singdirmoqda mana shundan xulosa e, chiqaring endi qarang mana shu konstitutsiyada dedik hokimlarni saylash masalasi yo'q hokimlar mana har kun ko'ryapmiz bemazagarchilik hokimlarni haligi og'izidan chiqayotgan so'zlarni hatto takrorlab bo'lmaydi takrorlashni qo'yavering eshitib bo'lmaydi hattoki odamlarni uryapti so'kyapti yotoqxonalarga kameralar qo'yyapti hojatxonalarga kameralar qo'yyapti kamsityapti odamlarni nima uchun kim uni orqasida turibdi nega bu hokimlarni saylashni xalqqa bermaydi Ana ko'ryapsizmi yashirilayotgan narsalar nima hokimni o'zlari tayinlaydi pul olishadi pul undiradigan joy hokim ham katta pulni bergandan keyin qilganini qilaveradi bir paytlar sovet davrida kolxoz raislari bo'lardi mashhur mashhur raislar ana shular xohlagan ishni qilishardi televizorda bir mashhur diktor chiqadimi ma? shuni olib kelasan deydi o'sha diktorni olib kelishardi o'sha raisni biz tenglar hammasi biladi oldingilar ham butun bemazagarchilik axloqsizlik shunday ildiz otib ketgan edi o'sha raislar bugungi hokimlar ana o'shalar bilgan ishini qiladi to'xta deydigan odam yo'q tepani og'zini moylab qo'yibdi pastdagilar hammasi tushkunlikka tushgan baribir qo'limdan hech narsa kelmaydi deydi vaholanki xalq bu qudrat xalq bu dengiz kerak bo'lsa supurib yuboradi bularni hammasini xalq faqat uni his qilish kerak bu kuch bu qudrat sizda bor bolangizda ham bor otangizda ham bor hammada bor lekin ota ey bolam nima bo'ladi keyin deb o'ylaydi bola otam nima bo'ladi keyin deb o'ylaydi ana shundan vaholanki bir marta yashaysiz hech bo'lmaganda farzandlaringiz nevaralaringizga sharoit qilib ketishingiz kerak haqiqat uchun har qanday sharoitda har qanday joyda kurashish kerak mana bu hokimlarni gapirdik endi mana mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin hokimlarga juda katta vakolatlar berdi va o'zini xohlaganday tutdi biz aytamiz impichment bo'lishi kerak edi mana shu konstitutsiyada prezidentga ham ishonchsizlik bildirish haqqi bo'lishi kerak edi xalqda shu yo'qligi uchun nima qildi o'zbekistondagi konlarni zavod fabrikalarni hammasini o'zini tanish bilishlariga o'zini hokimiyatga olib kelgan odamlarga taqsimlab berdi odamlar hatto eshitmay qoldi alisher usmonov misol uchun nimalarni sotib oldi sotib oldi qo'shtirnoqda bir dollarga ellik sentga mana shunaqa qilib qani nima uchun ular aytilmadi qanchaga sotib olingani sotib oldi deydi vaholanki ularga shunday berildi va imtiyozlar bilan berildi juda katta imtiyozlar bilan berildi mana oqibat nima bo'lyapti oqibati mana alisher usmonovga yana qo'shimcha sanksiyalar qo'yildi u sotib olgan to'qson sakkizu e sakkiz foizlik aksiyasini mirziyoyev tomonidan hadiya qilib olingan ohangaron sementga ham sanksiya qo'yildi buyuk britaniya va amerika sanksiya qo'ydi bu boshlanishi bu bu o'zbekistonga boshlanishi mirziyoyevning olib kelgan qo'shtinoq ishidagi sharofati bu agar o'zbekiston mana shunday sanksiyalar qurshovida qolsa juda qiyin o'zbekistonni geografik holati nihoyatda qiyin ana undan keyin ko'rasiz qiyinchilik qanday bo'lishini ana undan keyin bu kunlar ham holvo bo'ladi Ana hozir ba'zilar chiqib karimov davri yaxshi edi deb yurtdi-ku. karimov davrida sovet davri yaxshi edi deyishardi Va keyin mana bu kunlar hozirgi kunlar ham holvo bo'lib qoladi Mana unda keyin aytiladiki shu mirziyoyevning dastlabki davri yaxshi ekan kecha bir kishi menga yozyapti dedi, qo'yaylik shu mirziyoyevni o'zi yana 40 yilgacha o'tirsin to'ydi o'zi ham to'ydi kuyovlari ham to'ydi qarindoshlari ham to'ydi buyog'iga balki endi o'zini oqlash uchun ko'p ishlar qilar deb yozibdi de man unga aytdim xato tushuncha bu avvalo birinchidan konstitutsiya ishlashi kerak qonunlar ishlashi kerak bir odam ikki muddatdan ortiq prezident bo'lmasligi kerak avliyo bo'lsa ham avliyoning tog'asi bo'lsa ham amakisi bo'lsa ham yo'q ikki muddat tamom ikkinchidan yangi odam kelsa albatta u dastlabki yillarida yangiliklar qiladi ancha buncha ish qiladi xalqqa yaxshi ko'rinay deydi busha karimov ham dastlabki paytlarda shunday qilgan mana mirziyaoyev ham dastlabki paytida umuman butun dunyoda shunday insoniyatning fitrati shunday o'sha bir zavodga fabrikaga vazirlikka ham kelgan yangi rahbar albatta yangilik qilay odamlarni ko'ziga e, bir ko'chani tili bilan aytganda avtoritet bo'lib ko'rinay deb ancha muncha ishlarni qiladi shuni nazarda tutib ko'p mamlakatlarda to'rt yillik muddat qo'yilgan nari borsa shu sakkiz yil bo'ladi ikki marta tez tez almashib tursa tez tez o'zgarishlar bo'ladi masalan hozir mirziyoyev ketdi deylik o'rniga misol uchun sardor umurzoqov keldi yoki turdimov keldi deylik yoki boshqasin turdimov deb aytib yubordim lekin turdimov kelsa ham ishlar chatoq bo'ladi sababi bugun bir kishi menga xat yozibdi dedi. katta yig'ilishda turdimov aytdiki nima qilaylik rossiyani oldida biz chivindek gap debdi shu gapni ochiq aytdi deyapti demakki u ham kelsa agar rossiyaning qadrdoni bo'ladi endi uyimiz aeroportga yaqinligini bilasiz tez tez katta katta samolyotlar uchqishlar uchib turadi aybga buyurmaysiz endi xullas mana aytdik sardor umrzoqov bo'ladimi turdimov bo'ladimi boshqasi bo'ladimi farqi yo'q lekin baribir bir yilmi 2 yilmi 3 yil o'zgarishlar qiladi xalqqa foydasi o'sha o'sha davr Misolchi uchun mirziyoyev bundan keyin bo'ldi hech qanaqa islohot ham qilmaydi o'zgarish ham qilmaydi agar qiladigan bo'lganda edi haqiqatdan xalqqa qayishadigan bo'lganda edi shuncha artistlarni ko'chaga chiqarib yuborib meniki meniki seniki uniki qilmasdan noto'g'ri qamalgan jurnalistlarni noto'g'ri qamalgan blogerlarni tuhmatga uchrab qamalganlarni qo'yib yuboringlar derdi referendum oldin qo'yib yuboringlar adolat tantana qilsin derdi o'sha abduqodirda nima ayb derdi yoki dildora boymurodovada nima ayb derdi yoki boshqasida boshqa başka, boshqalarda qancha endi sanasangiz hozir nihoyatda ko'p yoki o'sha novvoy ahadivda nima ayb derdi qo'yinglar bularni derdi ana xalq ko'rardingiz qanchalik ilhomlanib ketardi bundan yo'q unda xalqni o'ylaydigan o'sha nuqta qotib qoldi allaqachon zanglab qoldi u endi xalqni o'ylamaydi u o'zini o'ylaydi ana to'ydi degan gap ham boya xat yozganda o'sha rajabov degan odam yozgan bular to'ygan emas to'ymaydi kasallik to'ysa gulnora to'yardi to'ydimi o'sha to'ysa karimov to'yardi to'ydimi nimasiga olib ketdi mana gulnora nimasiga olib ketdi bular ham shunday ochko'zlik bu bular nafsini qo'yib yuborgan nafsi xatalak hakalak otib ketgan qancha kelsa shuncha kam xalqqa qayish degan narsa tugadi bularda tugamagan bo'lsa qani mardlik qilsin ko'raylikchi referendumni no oldidan nohaq qamalganlarni qo'yib yuborsin sattoriydan boshlab to fozilxo'jagacha fozilxo'jadan to abduqodir mo'minovgacha qanchadan qancha xalq biladi bularni nohaq qamalganini ana shularni hammasini ozod qilsin ana unda aytamizki e hali o'sha nuqta xalqni o'ylaydigan nuqta zanglamabdi deb aytamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar men jahongir muhammad e'tiboringiz uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudo yoringiz bo'lsin xayr